Bu bizni tanimayapti. Bu bilasizmi kim bu? Kim? Filipp Kirkorovni kursdoshini tog'asini. Qani, ochkigini yetsa? Ha, o'sha ekan. Qani, bitta eshitaylikchi. Bo'ldim devona, vanna, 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 vanna. Ishqingda jonim yana, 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 yana. Qilding devona, vanna, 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 vanna. Ishqingda jonim yana, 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 yana. Menda bir taklif borda, shu suyuq oyoqlarni oyog'i rostdan suyuq bo'ladimi? G'alati emasmi? Rais buva, Aha, nima yana? Odamni mazasi qochadi-ku. Shu qayerga qochadi? Enangni erinikiga qochadi, tushundingmi? Rais buva, Ha. bitta savol borda. Odamni ichi ketadi-ku. Ha? O'sha qayerga ketadi? Qayerga ketsin? Qaynjon, buni qarang. Buni basharasi qani? E, ko'zini qarang, chiroyli-ku. Lekin ko'zi yeyman deyapti. Ey, bir gaplashib ko'rasizmi, orqasida nomeri bor, qarang. 97 ekan. E, давай to'yni tezlashtiring, yuravermasdan, ey. Dadamga ayting, to'yni tezlashtirsin. E, bo'pti, ey, bor. Nima qilyapsiz, poponi? Ko'chaga chiqmaysizmi? Ey, inqillamay o'l. Chiq mana yoqqa. Bir soat bo'ldi kirib ketganing. Boshqa joy yo'qmi telefonda gaplashgani? Bumaga yo'q ekan, dada. Poponi, dadam kelib qoldi. Bitta rasm jo'nating, ko'rgim kelyapti. Ye, o'lsin buni chiroyi, o'lsin, bir kun mani o'ldiradi bu jinni. Bo'lmaydi o'pki. Poponi, sevaman demasdan o'chirgan 3 ta harf. Jonim, sizi sevaman deyish esimdan chiqib qoldi-yu. Voy, o'lay ovozida. O'g'lim, keptilnikka suv qo'yganman. Issigan bo'lsa olib chiq. Poponi, dadamga suv olib chiqyapman. Mana, dada. Siz nima qilyapsiz? Poponi, dadam tok uryapti. Bitta tumaloq video tayyorlang, ko'rgim keldi. Какой срок? Срок i o'tmagan, ey. Какой район? Откуда вы? Nima deyapti? Qayerdan bilaman? A, mikrorayon. Какой микрорайон? Почему по-русски объяснить не можешь? O'zbekcha gapiring, iltimos, tushunmayapmiz. Bo'pti, xotin, yaxshi tug'ib. O'l rus tilini bilmay sharmanda. Shu bolam tug'ilsin, rus bog'chaga beraman. Rus tili bilan ingliz tilini chotga o'rganadi. Nevaram qani? Toza odam sog'inib ketdi. Juda shirin bola bo'lgan. Bog'chada edi, hozir kelib qoladi. Yana keldi. О, какие люди в Голливуде, бабуль! А, как дела, бабуль? Как настроение, как давление? Все хорошо? Нападай. А, это шутка, бабуль. Воу, what's up? Это кто, красавица? What is your name? So'kmayaptimi buningiz? Where are you from? Nima deyapti buning? Buni rus bog'chaga berganman. Til o'rganyapti, onajon. Oh my God! Вообще не знаешь по-русски английский, а? O'g'lim, kechagi she'ringni ayt, стихотворение вчерашний. Go, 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 shawty. Eshabet, Vilandoni, Eshabet, Avila Vila Gila. Ey, o'chiray sharmanda. Shunga o'zimizni o'zbek tilini o'rgatsalaring bo'lmasmidi? Bo'pti, katta yigit bo'lsin, amin. Что говорит он? Baby, bu mani onam, my mother. А это ваша мам? Rahmat aytgin, спасибо скажи. А тогда thank you твою мать. O'ldi sharmanda. Tirziqala. Summon, I'm a demon, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman.